Давай undan ko'ra kelin-kuyov o'ynaysanmi? Давай, faqat men kuyov bo'laman. Xiyolim joyidami? Mushtdek bo'lib hali qizlar bilan o'ynaydigan bo'ldingmi? Oldimga tush, ikkinchi qizlar yaqinlashganingni ko'rmay. Dadajon, men maktabga ketdim. Darsdan chiqib o'ynashga borsam maylimi? Nima? 5-sinfingdan o'ynash topib oldingmi hali? Yo'q, futbol o'ynashga boraman, dada. Ha, qizlarga gapirsang urib moyib qilaman bola. Obid, odam anatomiyasi uyga vazifa nima edi? Shu 38-varaqdagi mavzu. Keyin ana xotira daftariga kimni yaxshi ko'rasiz degan joyga javobing yozib. Qiziqda. O'ylaydi qiziqishlaringizga o'tishsin sizda. Voy sharmanda, o'g'lim 18 ga kirmay yurib qo'yibdi. Yurib qo'yibdi. Men sen ho'kizga qizlar bilan gaplashma demadim. Ha, negadir kecha Holbikinamlar to'yida ko'rinmading? Biz ichkarida katta tovuq juduqda. Sen o'roq bilan oyog'iga urasan. Men ketmon bilan beliga solaman. Run. Obid aka, mana magistrni ham bitirdik. Sizni shuncha kutdim. Sovchilaringizni yuborasizmi? Kechirasiz, menga qizlar bilan gaplashish mumkin emas. Dadam urishadi. Men o'qib, yaxshi ishlab, ota-onam orzularini amalga oshirishim kerak. Men bir erkak so'zidagi gap. Charchamang. Aya dada, men ishga ketdim. Ey ho'kiz, 35 ga kirding, uylanmaysanmi? Nima u? Men ana sizlar orzu havaslaringizni amalga oshiradigan bir apparatcha emasmanmi? Men ham odammanmi? Sen tengilarni 4 ta bolasi bor. Uylan, uylan. Ha, qiz yo'q bo'lsa go'rimdan uylanamanmi? O'l og'zi ochiq. Shuncha yil o'qib bitta qiz topa olmadingmi? E, chumo. Yor